Ushbu joylarni nima birlashtirib turadi? Xitoy uyuk devori, Avstraliya katta baryer rifi, Misr piramidalari, Hindistondagi Toj Mahal hamda O'zbekistonning tarixiy joylari Samarqand, Buxoro, Xiva va Shahrisabz. Bular jahondagi ayrim eng mashhur joylar. Ularning hammasi jahon merosi ro'yxatiga kiritilgan. Ammo bu nimani anglatadi? Bu madaniy, tarixiy yoki ilmiy ahamiyatga sazovor joylar yoki obidalarga beriladigan yorliqdir. Dunyo bo'ylab bu kabi mingdan ortiq obyekt ro'yxatga olingan. Ular jahon merosi konvensiyasi bilan himoya qilinadi. Uni 160 dan ortiq davlat imzolagan. Italiyada hammadan ko'p himoya qilinadigan obyektlar bor. Ro'yxatga BMT tarkibidagi UNESCO tashkiloti mas'ul. Xo'sh, joylar ushbu ro'yxatga qanday kiritiladi? Demak, u 10 muhim mezondan biriga javob berishi kerak. Masalan, inson ijodi durdonasi yoki tabiiy hodisalarni o'z ichiga olishi kerak. Keyin bu 3 bosqichli jarayon. Avvalo, u joylashgan davlat tomonidan nomzodi ko'rsatiladi. Keyin mutaxassislar uni kiritish kerakmi yoki yo'qligini tekshirishadi. Va nihoyat u UNESCO qo'mitasida ovozga qo'yiladi. Har yili yangi obyektlar qo'shiladi. Xo'sh, siz qaysi birini birinchi ziyorat qilgan bo'lardingiz?